Kuzatishda davom etinglar. Xo'p, спасибо. Если вам нужно, я могу вам еще в долг дать. Потому Не, что не. Когда разменяете ваш Gap yo'q, lekin mana shu гостиница ni xodimlari anavi hazillashib, somonimiz yo'q desa, qancha kerak, qarz berib turaman deb, xohlagan pulingni aytyapti, qo'liga bir tl pul olib beryapti. Gap yo'q, lekin tojiklarga респект. Mana shu supermarket, по-моему, yetib keldi. Assalomu alaykum. Bolaga to'g'ri qoldi. Mana bitta somoniy mana oldi. Mana shu endi qaysi qaymog'i bilinglar, narxini olsa ham 1000 ta Red Bull 21 somoniy ekan, bitta qimmat ekan. Bu yoqda Borjomi 24 somoniy ekan kattasi, lekin bizga qaraganda qimmatroq. Suvlar qimmat ekanu, manimcha, mana bular ancha arzon. U mana 1,5 somoniy, 13 000dan oshuv. Bizada 13 000 emas shekilli, yana 21 somoniy ekan. Shirinliklar arzon ekan, lekin toza российский. Bitta yo'lni oldi. Narxini bilmaymiz, lekin oldi. Bolaga banan olamiz. Mana nima ekan mana? Bir 16 somon. Ikkalasiga bitta bitta olamiz, talashmaslik uchun. O'zim bir 15 yil oldin bir chiqazini oldi ochiladigan. Tepa o'shanga o'xshab ishlab qo'yishibdi. Да, hisob. Bu pulimiz yo'q. Гостиница dan qarz olganmiz deydi. 186 3 somon. Как раз 200 somon oldik, по-моему. Qo'zi? Считайте здесь. Ha, спасибо. O'sha. Как будто o'zim O'zbekistonda yurgan yuribman. Avaz oxun aytgandek, i hamma narsaga i qo'shsa, tojikcha bo'lib ketar ekan i. Avaz oxun, boringizga shukur deydi-yu. Siz boqana, tojikchani ham o'rganib oldi.